Af qilish, kechirish borasida Hasan Basri rahmatullohi alayhining hayotlarida ajib bir voqea bo'lgan ekan. Juda qattiq menga ta'sir qildi. Hasan Basri rahmatullohi alayhi bir kechasi bilan duo qilib chiqdilar. Allohim menga zulm qilgan kishini kechirgin. Allohim menga zulm qilgan kishini af qilgin deb kechasi bilan duo qilib chiqdilar. Bu duolarni eshitgan bir hamrohlari: "Ey Abu Sa'id, nimaga bunchalik ko'p duo qildingiz? Hatto o'sha sizga zulm qilgan kishini o'rnida bo'lib qolishni men orzu qildim. Sababi nima?" deb so'rabdilar. Menga zulm qilgan kishini kechirgin deganingizda, o'sha zulm qilgan kishi men bo'layu, Alloh meni kechirishligini so'rab siz duo qilyapsiz, o'rnida bo'lib qolishlikni xohladim debdilar. Shunda Hasan Basri rahmatullohi alayhi aytgan ekanlarki, "Sen Alloh subhanahu va taoloning oyatlarini bilmaysanmi? Faman afa va aslaha fa ajruhu ala Alloh." Kim af qilsa, o'rtani isloh qilib tuzatadigan bo'lsa, uni ajri Allohning zimmasida. Shuni eshitmaganmisan degan ekanlar. Men shu oyatga amal qilyapman. Allohdan ajr umid qilib turibman deyapti.